E, jonga tegdi shu internet ishlamasligi. Sal yaxshiroq ishlaydigan kompaniyalaring bormi o'zi? Narxi ham arzon bo'lsin, interneti безлимит bo'lsin. Tekinga berib borarmiz balki. Assalomu alaykum, hurmatli mijoz. Bizda aynan siz xohlayapti turgan безлимит internet, hamma joyda ishlaydigan sim kartamiz bor. Eng asosiysi, hozirda bu sim kartamiz faqatgina bizni shoxobchamizda. Oltiariq bo'yicha bizni shoxobchamizda 60 ming so'mlik tarifni atiga 40 ming so'mga olsangiz bo'ladi. Bitta sim karta olasiz, ikkinchisini sovg'aga olasiz. Bittasi sizga, bittasi o'rtog'ingizga. Balkim bittasi sizga, bittasi onajoningizga. Mazza qilib ishlatasizlar. Bunaqa aksiya boshqa joylarda bo'lgani yo'q, faqatgina bizda 60 ming so'mlik tarifga atiga 40 ming so'm to'lab, bemalol olib chiqib ketsangiz bo'ladi. Bu aksiyamiz 2 oy davom etadi. Ulgurib olinglar. Onlayn заказ qilsalaringiz ham bo'ladi. Bemalol shu Uzmobile sim kartadan oling. Toqqa borib internet ishlamayapti deb telefon qilsangiz, o'zim sizga yangisini olib borib beraman. Manzilda tushuntiraman, e'tiborli bo'linglar. Oltiariq tumani markaziy круг idan Qo'qon tarafga yurganingizda birinchi пешеход dan o'ngga burilasiz. Oltiarig'imizda muzeydan ozgina o'tasiz. Muzey ostida yoki muzeydan oldin emas, muzeydan ozroq o'tganingizda aynan shu shoxobchaga kirib, 40 ming so'mga 61 ming so'mlik nomerlarni olsanglar bo'ladi. Aytganchalik, talablarga binoan qolgan kompaniyaning sim kartalariga ham aynan shunaqa 20% chegirma faqatgina shu shoxobchada qilib berishadi. Manzilda adashmasdan telefon qilib boringlar. Aksiyaga ulgurib olinglar.